Bugun Toshkentdagi IT Parkda Game Fest xalqaro o'yin va animatsiya festivali boshlandi. Xo'sh, bu yerda o'zi nima bo'ladi? Bu dunyo bo'ylab o'yin sohasidagi mutaxassislar va ishlab chiqaruvchilarni birlashtiruvchi tadbir bo'lib, unda turli kompaniya va o'yin ishlab chiqaruvchilar o'yin ishqibozlari bilan uchrashishi mumkin bo'ladi. Men digital rassomman, digital illustrator degan raqamli tarzda ishlarimni chizaman, kompyuterda yarataman. Bu sohada men har xil reklamalar uchun yoki bosma nashrlar uchun va 3D, 3D multiplikatsiyalar uchun konsept artlar yaratganman. Animation va festival Expo'da o'zimni birinchi mustaqil ishimni ko'rsatmoqchiman. Bu Tun ona allasi loyihasi. Bu she'r muallifi rus va o'zbek tillarida yozganman va ularni illustratsiya rasmlarini ham chizganman. Va bu yerda ko'rishingiz mumkin. Xuddi shu narsani animatsiya tarzida ko'rsa ham bo'ladi. Buni YouTube'da mana bu QR kodni skanerlasangiz, bemalol shu illustratsiyalarni nima desam ekan, tirilgan holda ko'rsangiz bo'ladi. Mana va bu kitob musiqaviy kitob bo'lib, bu yerda 3ta tugmasi bor. O'zbek tilini bossangiz o'zbek tilidagi, rus tilida rus tili va bu yerda oddiygina musiqa. Agar o'zingizni farzandingizga o'zim kuylayman desangiz, musiqani yopib qo'yib, bu yerdagi she'rlarni o'qib o'tirsangiz bo'ladi. Aloqabank va raqamli texnologiyalar vazirligi ko'magida o'tkazilayotgan ushbu festivalda qatnashchilar uchun aloqabank Visa kartalari sovg'a qilinadi va bu orqali onlayn to'lovlarni, xalqaro pul o'tkazmalarini amalga oshirish mumkin. Eng muhimi, aloqabank Visa kartalari dunyoning 200 dan ortiq davlat va hududlarida qabul qilinadi. Bugungi kundagi mana xalqaro o'yin va animatsiya festivalida asosiy maqsad ko'proq o'zbekistonlik yoshlarni xalqaro IT kompaniyalarda ishlab, O'zbekistondan turib ishlab, bu kompaniyalarni O'zbekistonga jalb qilish va shu kompaniyalar o'yin yaratuvchi, animatsiya, grafik dizayn sohasi vakillarini kreativ iqtisodiyotni rivojlantirish O'zbekistonga olib kelish. Shu orqali yoshlarimizni ko'proq o'yin o'ynash emas, ko'proq o'yin yaratishga, xalqaro mahalliy o'yinlarni yaratib, butun dunyoga shu eksport salohiyatini oshirishga, hissa qo'shishga qaratilgan. Game Fest O'zbekistonda birinchi bor o'tkazilyapti va bu tadbir strategik jihatdan O'zbekistonda va xalqaro miqyosida kreativ iqtisodiyotni targ'ib qilishga qaratilgan. Bu tadbir o'zining ichiga 6 yo'nalishni qamrab olgan, ya'ni game, ya'ni o'yin ishlab chiqish yo'nalishi, animatsiya yaratilishi yo'nalishi, cosplay yo'nalishlari, kibersport turniri, muzika festivali va shunga o'xshash bir qator kichik-kichik yo'nalishlardan iborat. O'yin sanoati hozirgi kunda dunyoda eng yaxshi rivojlanayotgan sohalardan bittasi bo'lib qoldi. Ya'ni o'tgan yilni hisobida 250 milliarddan oshiq pul topgan bo'lsa, endi yildan yilga ko'p pul topib boradi. Shunga o'yin sanoatini respublikada rivojlantirish, har xil ta'lim bo'yicha o'yinlar yoki bolalarni mantiqiy fikrlashi bo'yicha ularni oshiradigan, o'zlashtirishiga foyda beradigan yo'nalishdagi o'yinlarni yaratish, shunga o'xshash kadrlarni ko'paytirish bo'yicha ancha foydali tadbir bo'ladi. Ishtirokchilar ko'p, qatnashuvchilar juda ham ko'p, ko'ryapmiz. Qiziquvchilar juda ham ko'pligidan xursandmiz. Respublikada shu sohani yana ham rivojlantirib, animatsiya sohasini ham rivojlantirib, o'zimizni hissamizni qo'shamiz degan umiddamiz. Aloqabank hamkorligida o'tkazilayotgan xalqaro o'yin va animatsiya festivali 3 iyundan 4 iyungacha davom etadi. Shunday ekan, o'yinga qiziquvchilar kelib festivalda ishtirok etishingiz mumkin. Aytgancha, siz yoshligingizda qaysi o'yinni eng ko'p o'ynagansiz? Buni izohlarda yozib qoldiring.